Assalomu alaykum hurmatli sport muxlislari, qadrli dzyudo ishqibozlari. E'tiboringiz markazda dzyudo bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionati. Bugun ham siz bilan birgalikda poytaxtimizdagi Humo Arena'sida tashkil etilgan nufuzli musobaqaning ikki vazn toifasida g'olib va sovrindorlarni birgalikda kuzatamiz. Ayni daqiqalarda esa 100 kg vazn toifalarida erkaklar bahslarga kirishmoqda, Kodiyor hamda Serbiya vakillari. Aytish kerakki, bugun shuningdek ayollar o'rtasida ham 78 kg vazn toifasida bahslar bo'lib o'tadi. Kunning birinchi yarmida saralash, odatga ko'ra kunning ikkinchi yarmida esa g'olib va sovrindorlar aniqlanadi va aynan ana shu barcha jihatlar sizning e'tiboringizga sport telekanali orqali odatdagidek namoyish etilishi rejalashtirilgan. Ushbu erkaklar o'rtasidagi birinchi bosqichni ham yurtimiz Ramziddin Saidov boshqarmoqda. Ta'kidlash lozimki, kecha ham 90 kg vazn toifasida erkaklar 70 kg o'rtasida bahslar bo'lib o'tdi. Biz uchun quvonarlisi aynan kechagi bahslarda ham yurtimiz Davlat Bobonovning shohsupaning eng yuqori pog'onasidan o'rin olgani bo'ldi. U xalqchi finalda Italiya vakili Cristiano Parlattini mag'lubiyatga uchratgani holda bu safar ham dunyoning yetakchi polvoni ekanligini amalda isbotladi. Aynan ana shu musobaqadan so'ng mazkur musobaqada O'zbekiston terma jamoasi 80 dan ortiq davlat vakillari orasida 6-chi pog'onaga ko'tarildi. Hozirda Yaponiya terma jamoasi 5ta oltin, 3ta kumush, 2ta bronza bilan yetakchi. Mo'g'uliston hisobida 1ta oltin, 1ta kumush, 1ta bronza bor. Xorvatiyaliklar hisobida 1ta oltin, 1ta kumush. Shuningdek, gruziyaliklar 1ta oltin, 2ta bronza medali bilan 4-chi o'rinni egallab turibdi. Braziliya terma jamoasi ham hozircha 1ta oltin, 1ta bronzani jamg'argan va ular hisobida ham, demak, ular ham 5-chi pog'onada. O'zbekiston terma jamoasi esa 1ta oltin bilan 6-chi pog'onani egallab turibdi. Shuningdek, hozirga qadar Italiya, Kanada, Germaniya, Buyuk Britaniya, Belgiya, Fransiya, Qozog'iston, Janubiy Koreya, Ozarbayjon, Avstriya, Xitoy Taypey, Kosovo, Niderlandiya, Portugaliya kabi davlat vakillari hisobida, demak, medallar bor. 80 dan ortiq davlat vakillari, 571 nafar sportchi, umumiy sovrin jamg'armasi esa 1 million yevroga teng ekanligini yaxshi bilasiz. Serbiya vakili ushbu bellashuvda mana shunday tarzda raqibini mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'ldi va bu yerda o'zbekistonlik tabiiy mag'lubiyat uchraganligini ma'lum qildi. Ushlash holati, og'ir tush usuli 2 daqiqa. Yo'q, bu yerda aynan ana shu baho bekor qilinmoqda. Serbiya vakiliga qoidaga xilof harakatda uchun aksincha Ramziddin Saidov tomonidan shido berilmoqda. Jarayon ko'rib chiqildi. Shundan so'ng mana shunday xulosaga kelindi. Demak, bahs davom etadi, bellashuv davom etadi. Umuman aytadigan bo'lsak, 100 kg vazn toifasida mazkur musobaqada, demak, 34 davlatdan 41 nafar sportchilar ishtirok etmoqda. Yurtimiz sharafini esa Muzaffarbek To'raboyev himoya qiladi. Muzaffarbek To'raboyevga ishonch bildirilgan. Ayrim davlatlardan Serbiya, Niderlandiya, Qozog'iston, shuningdek Xorvatiya, Vengriya kabi, Gruziya kabi davlatlardan 2 nafardan sportchilar mazkur musobaqada ishtirok etmoqda. Kodiyor vakiliga ham shido berildi. Bu borada hisob tenglashdi. 1.5 daqiqadan kamroq vaqt, endi faollash kerak. Albatta, Ramziddin ancha keskin tarzda bellashuvlarni boshqaradi. Bu yerdagi harakat ajoyib chiqdi. Juda ozgina xotirjamlikka berilgan bir paytda ko'rdingiz Serbiya vakilining qay tarzda usulning amalga oshirganini. Bu bazar, albatta, bir daqiqaga yaqin vaqt qolayotgan bir paytda muhim qadamlardan biri bo'ldi g'alaba sari. Birinchi davra bellashuvi. Aytish kerakki, ushbu 100 kg vazn toifasida ham dunyoning barcha yetakchilari ushbu musobaqaga yetib kelgan. Portugaliya vakili Fonseka, shuningdek 100 kg da dunyo reytingida peshqadamlik qilayotgan sport
yana bir harakat va bu bundan avvalgi harakat bekor qilingan edi. Bu safar esa bir harakatning o'zidayoq ipponni qo'lga kiritmoqda serbiyalik sportchi va bu safar albatta g'alaba. 100% g'alaba. 30 soniya qolayotgan paytda g'alabasini qo'lga kiritmoqda. Portugaliyadan Fonseca, Niderlandiyadan Korrell, shuningdek Kanada, Isroildan Xas, Peter Palchik kabi barcha yetakchi sportchilar barcha nomdor polvonlari ishtirok etmoqda. Xorvatiya hamda estoniyalik sportchilar lekin hamda uch o'rtasidagi bellashuvni kuzatamiz. Do'stlar, B guruhidan o'rin olgan sportchilar o'rtasidagi bellashuv. Davom etadi. Minakin dunyo reytingida 51-chi o'rinni egallab turibdi, Estoniya vakili. Estoniyalik sportchi 31 yoshda, shidoq bu yerda. Xorvatiyalik sportchiga hozirga qadar katta natijalarni qo'lga kiritmagan Grigoriy Minakin. Bu yilning o'zida ham mana ko'plab musobaqalarda ishtirok etgan, Yevropa ochiq chempionatida 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan. O'tgan yili Toshkentda bo'lgan katta dublga turnirida ham ishtirok etib natijaga erisha olmagan estoniyalik sportchi. Tokio Olimpiya o'yinlari ishtirokchisi Shido har ikkisiga ham oddiyroq harakatni amalga oshirdi xorvatiyalik sportchi. Kecha ko'rdingiz, aynan Xorvatiyadan 2 nafar sportchi qizlar Qotqi finalda to'qnash kelishdi va Barbara Matic bu borada o'z ham yurtdan mag'lubiyatga uchratgani holda shohsupaning eng yuqori pog'onasidan o'rin oldi 70 kg vazn toifasida. Umuman aytadigan bo'lsak, Xorvatiyadan ham ushbu musobaqaga juda eng asosiy tarkib, optimal tarkib jalb qilingan erkaklar va ayollar o'rtasida ham. Shido ikkinchisi Estoniya vakiliga vazari berildi va bundan so'ng harakatni davom ettirmoqda. Parterda yo'q, baribir natija chiqarish qiyin yana bu yerda. Chunki Estoniya vakili raqib oyog'ini qulflab olgani bu yerda yanada ana shu jarayonni yanada mustahkam olishga erishdi. Vaqt esa albatta o'ziga yarasha me'yor vaqt belgilangan, undan ortig'iga mana shunday tarzda harakatni davom ettirish mumkin emas. Bundan avvalgi jarayonimizga tomosha qilmoqda.
ikkinchi Shido xorvatiyalik sportchiga. Zlatko yigirma sakkiz yoshli sportchi. Vazari berilmoqda, hisob tenglashyapti. Estoniyalik sportchi ham vaziyatni tenglashtirishga muvaffaq bo'ldi. Oddiyroq harakat, lekin ana shuni o'z vaqtida bajarishning o'zi albatta oson emas. yigirma soniya vaqt qolayapti. Zlatko dunyo reytingida 26-chi pog'onada, xorvatiyalik sportchi 28 yoshda. Grand Prix turnirida va bu yerda qarang qanday harakatni amalga oshirgan holda g'alabani qo'lga kiritmoqda estoniyalik sportchi. Bellashuvning asosiy vaqti yakuniga yetayotgan bir paytda estoniyalik sportchining g'alabasi. Yurgoriy Minaskin demak, Avstriya hamda daniyalik sportchilar o'zaro bahs olib borishadi. Birinchi daqiqaning dastlabki soniyasining o'zidayoq qay tarzda harakatni amalga oshirmoqda. Qarshi hujum qarang, qanday chiroyli amalga oshirdi Avstriya vakili tomonidan. Juda yuqori tempda bellashuv boshlandi. Bekor qilinmoqda ana shu faraga berilgan. Aksincha ippon deya baholanmoqda, Vazari emas. Chunki haqiqatda ham ko'rin, juda chiroyli harakat, ikki yelka ham deyarli tekkan edi. Yana bir karra ko'rishimiz mumkin, yo'q bu boshqa jarayon. Bolgariya hamda Birlashgan Arab Amirliklari vakillari o'rtasidagi bahs. Yurgorev hamda Kotzoyev o'rtasidagi bellashuv. Birlashgan Arab Amirliklari vakili sharafini himoya qilayotgan Kotzoyev haqida ham alohida ta'kidlash kerak. Juda tajribali sportchilardan biri. The
Boris Georgiev 35-ci pog'onada bormoqda, Bulgariya vakili dunyo reytingida. Ayni paytda Next 25 yoshli sportchi bolgariyalik polvon katta dublga turnirida kumush medalga ega bo'lgan Marko Kubrich. O'tgan yili Toshkentda o'tgan katta dublga turnirda aynan finalga qadar yetib borgan holda kumush medalga sazovor bo'lgan edi bolgariyalik sportchi. Shido beriladi endi bu yerda. Siz yoshlikka yo'l qo'ygani uchun har ikkisiga ham. Avvallari ham ro'baro kelgan ekan bolgariyalik sportchi g'alabaga erishgan bu raqibidan. Barchasini nazorat qilib turgan edi Osiyo Sharafni himoya qilayotgan Kostoyev. Jafar Kostoyev 48-chi pog'onada dunyo reytingida ayni paytda. Yigirmanchi yoshli sportchi Xitoy chempionatida oltin medalga ega bo'lgan bu yil yakkalik bahslarida. Ikkinchi edi bolgariyalik sportchiga. Endi bu o'z-o'zidan ushbu sportchining yanada faollashishiga sabab bo'lsa ajab emas. Har qalay vaziyatni tushunib turibdi, buni his qilgani uchun ham Kostoyev yanada faollashyapti, chunki agar u ketma-ket hujumlarni uyushtiradigan bo'lsa raqibiga uchinchi shido beriladi va o'z-o'zidan Kostoyev g'alabani qo'lga kiritgan bo'ladi. Jafar Kostoyev endilikda Birlashgan Arab Amirliklari sharafini himoya qilmoqda. Avvallari Rossiya tarkibida tatamiga chiqqanligini alohida ta'kidlash kerak. Muzaffarbek To'raboyev birinchi davradagi bellashuvda birinchi davradan erkin o'tgan. U ikkinchi davradan boshlab Shmidtga qarshi tatamiga chiqadi. Amerika Qo'shma Shtatlari vakiliga qarshi okean orti vakili ham birinchi davradan erkin o'tdi. Bolgariyalik sportchiga yordam ko'rsatiladi. Muzaffarbek To'raboyev C guruhida bahslarni olib boradi. Aynan ushbu guruhdan Kanada, Kodivar, Serbiya, Tojikiston, Ispaniya, Gruziya kabi davlat vakillari o'rin olishgan. Estoniyalik sportchilar ham bor. Va bu borada Lipart Tialanidi alohida ta'kidlash kerak, gruziyalik sportchini Gruziyadan ham ushbu musobaqada ikki nafar sportchi qatnashyapti. Ay,
Mazkur musobaqada ayollar o'rtasida bugun 78 kg vazn toifasida bahslar bo'lib o'tadi va Rixson Qurbonboyevaga ishonch bildirgan birinchi murabbiylarimiz u birinchi davradan erkin o'tdi Qurbonboyeva va ikkinchi davrada polshalik sportchiga qarshi Beta Pakutga qarshi bahs olib boradi Rixson ikkinchi davrada. Umuman aytadigan bo'lsak, xotin-qizlar o'rtasida 33 nafar sportchi ishtirok etmoqda. Bellashuv davom etadi. Erkaklar o'rtasida 40 soniya vaqt qolgan. Bolgariyalik sportchidan ikkita shiddo ekanligini ko'rib turibsiz. Telegramning barcha yetakchi va ikkinchi shido Kostoyevga ham Jaffarda ham shunday shido bo'ldi va uning harakati albatta ippon bu yerda ana shu ogohlantirishni olganidan so'ng Jaffar Kostoyev juda ham faollashdi ko'rdingiz bitta keskin harakatning evaziga Jahon chempionatidagi dastlabki g'alabasini qo'lga kiritmoqda. Ushbu jahon chempionatida 2000 reyting ochkosi ham beriladi. Mukofot puli bilan birgalikda chempionga shuningdek 1400 ikkinchi o'rin sohibiga 1000 reyting ochkosi esa bronza medali sohibiga taqdim qilinadi. Kamerun hamda kiprlik sportchilar o'rtasidagi bellashuvni birgalikda kuzatamiz. Qizlar o'rtasidagi bahs, qadrli muxlislar. Birinchi davra bahsi qizlar o'rtasida ham biroz kutilganidek samara bergani yo'q Kamerun sportchining harakati. Hozircha aniqlik yetishayotgani yo'q, aniqroq harakat qilish kerak, keskinroq harakat lozim. Har ikkisi ham bittadan urinishni amalga oshirdi. Kipr vakili dunyo reytingida 81-chi o'rinni egallab turibdi. Next contest on the tatami 1. First round men under 100 kilo in white judo gi. Representing International Judo Federation refugee team Adnan Kangan in blue judo gi 18 yoshda. Zanet Qutay chempionatlarda asosan g'alabalarni qo'lga kiritgan. Endi kattalar o'rtasidagi musobaqalarga ham jalb qilinayotgan umidli sportchilardan biri hisoblanadi. Hey!
Zenit Mihailidou. Əlbəttə, özdən yaş gəttə təcrübəli sporçilərə qarşı baxsı olub barış asan eməz. Lakin, görəbsiz... Urunişlər bar, hərəkətlər bar. Biraz şüngə şanşını qoysa əgər səbərə gerişi mümkün. Vəziyyətdən çıxıb getişikə müvaffaq oldu. Kamerunli sporçı. Kamerunli sporçı. Qəqiyyətdən çıpaqanada, dünya reytingidə. 28 yaşda. Ayuk Atay, Safin Ayuk Atay. Bu sporçı da həmə o qədər etibarlı nəticələrkən və bu yerdə xərəkət əlbəttə kipirli sporçının qələbəsi. 18 yaşlı sporçı təsəvvür qəliyəm, özdən ən çəkətdə və təcribəli bolgən. 10 yaş kətdə rəqibiyə qarşı qayt tərza xərəkət qılmaqda. Olimpiya oyunlarda ham ishtirok etgan edi Ayuk Atay. Tokioda natijani qo'lga kirita olmagan, asosan Afrika chempionatlarida yuqori natijalarga ega bo'lgan sportchi Toshkentdan bu safar ham quruq qaytadigan bo'lmoqda. Chunki o'tgan yili ham katta dubulg'a turnirida aynan Toshkentda mana shu sportchi kamerunlik sportchi ishtirok etgan edi. Kote Dugida, Shady El Nahas, Kanada. Kote Dugida, Aleksandar Kukol, Serbia. Demek Kanada ham da Serbiyali sporçilarının çıkışını küzətəməz. El Nahas və Kukol ortasındakı dəlləşu, erkəklər ortasındakı baxs. İkinci bozqıç, ikinci davra belləşi var. Si qruxunun ikinci qrux vəkilləri bu yerdə Kanadalı sporçı birinci davradan erkin ötgən idi. Qolsə isə birinci davrada Kamerunlik rəqibini öz mağlubiyyət üçrətdişkə muvaffaq bolgəndi. Kanada vəkili dünya reytingidə 4-cü pağınada. İkimə 4 yaşda Kanadalı sporçı. Olimpiya oyunları da Tokioda 5-ci oran bilən çəkilənişkə məcbur bolgən. Cəhan çəmpiyonu da həm 2 maratı və 5-ci oranın gəyə. 5-ci oranından kifayələnişkə məcbur bolgən. Ələmli tarzı kətta dubulqa turnirləri də oldun ki, bir şey bronzələri bor. Olimpiya oyunlarda aynən bronza medali üçün keçikən baxsıda Fonseca gə Portugaliyalı sporçı gəmkəniyyətini qoy dəyəndə
yaxshi ishlay olmagani bois raqib turnirdan chiqib ketishga muvaffaq bo'ldi. Endi qarshi hujumni qo'llamoqda, biroq yomon emas Kukols Lazarini qo'lga kiritayapti. Aynan mana shu harakat qarshi hujum baholandi, munosib tarzda baholandi. Bir daqiqa 38 soniya qolmoqda. Mana endi Serbiya vakilining ham harakatlari keskinlashishi aniq. Aleksandr Kukols. Albatta. Baholanadi. Shadi hisobni tenglashtirayapti. Hujumga kirayotgan bir paytda raqib o'z vaqtida uning harakatiga qarshi usulni muvaffaqiyatli qo'llashga erishdi. Albatta g'alaba. Juda chiroyli harakat kanadalik sportchi tomonidan. Kanada vakili El Nahas. Ancha murosasiz kechgan bahsda g'alabani qo'lga kiritdi. Aytish kerakki, Serbiya vakili ham g'alabaga ancha yaqin kelgan edi. Tayyorgarlik a'lo darajada bo'lganligini aytish kerak. Har ikkisida ham Ispaniya hamda Akabur Abu Bakri hamda Ispaniya vakili Nikolas o'rtasidagi bellashuv. Nikolas 100 kg vazn toifasi. Birinchi davradan har ikkisi ham erkin o'tgan edi. Akobir Tojikiston vakili. Saksontortinchi pog'onada 22 yoshli sportchi. Bu yilning o'zida mana bu 5-chi xalqaro musobaqasi hisoblanadi. Osiyo chempionatida 5-chi o'rin. Islom birdamlik o'yinlarida esa bronza medalni qo'lga kiritgan edi. Toshkentda 2018-2019 yillari ham musobaqada Osiyo kubogida ishtirok etgan. Yoshlar o'rtasida 90 kg natijaga erisha olmadi. Bu safar albatta boshqacha bir kayfiyat bilan kelgan bo'lishda edi. Nikolas Seradashvili, Ispaniya vakili. Shido, Tojikiston vakiliga. Thank you.
İspanya'nın yetakçı vəkili 26 yaşlı sportçı. Cahan çempiyonatında 2 altın medal gəgə bolgan. 2 gümüş. Master sürkümlərdə xan bittədən altın gümüş bronzaları var. Olimpiya oyunları da iştirak edib 7-ci orun bilən kifayələngən. Aynən ana şu sportçı. İgolnikov imkaniyatını boy vergen idi. Mikhail İgolnikov Rusya vakiliga. Bundan keyin o'tish bosqichida Davlat Bobonov bilan kuchlanishgan ve Davlat Bobonovga qarshi bahsda mag'lubiyatga uchragan. Sheradashvili. Eslasangiz ham kerak, aynan sport telekanali orqali aynan ana shu jarayonlar ham sizlarga taqdim etilgan edi. Albatta İspanyalı sportçinin imkoniyatlari nisbatan yukarı baholanadi. Tabii tecrübe borasida ham, yosh borasida ham qo'shni davlat vakilidan ustun. Lekin biz o'zbekistonlik sportchiga ham ishonib qolamiz. Omad tilaymiz. Qo'shni davlat vakili. Kattalar o'rtasida ham mana murabbiylar unga ishonch bildirmoqda. Shido. Ikkinchisi. Seradashvili esa birinchisi bu. İspanyadan ham bir nafar sportchi, Tojikistondan ham aynan mana shu sportchilar ushbu vaznda poytaxtimizga kelishgan. İspanya vakili sekin asta raqibiga faollik evaziga navbatdagi shidoni ham taqdim qilish mumkin. Yigirma olti soniya asosiy bellashuvning asosiy vaqti yakuniga yetishiga qolmoqda. Va aynan ana shu Shido, uchinchi Shido İspanya vakiliga Yevropalik sportchiga g'alabani taqdim etmoqda. Shunga majbur qila oldi. Tajriba baribir, tajribali sportchilar biladi jarayonni. Ozgina faollik evaziga deyarli qiyinchiliksiz İspanya vakili keyingi davra yo'llanmasini qo'lga kiritmoqda. Muxlislar, demek ki biz albatta tatamini tomosha, tatamidagi jarayonni birgalikda kuzatamiz. Har qalay ikkita tatamida bir vaqtning o'zida bellashuvlar davom etmoqda. Bu yerda Serbiya vakiliga kupon taqdim etilmoqda. Yaponiya vakili musobaqani tark etyapti. Qadrli muxlislar, Kentaro dünya reytingida 10-chi o'rinni egallab turgan Yaponiya vakili mana shunday tarzda mag'lubiyatga uchrab musobaqani tark etayapti. Bilasiz, hozirda Yaponiya terma jamoasi ushbu jahon chempionatida yaqqol peshqadamlik qilmoqda. Bizda esa Ozarbayjon hamda Shvetsariyalik sportchilarning bellashuvi. Kerak ki bunga qadar Fonseca ham Gonsales Ruminiyalik sportchini mag'lubiyatga uchratdi. Dosen esa hozirgina ko'rdik, Yaponiya vakilidan
üstün geldi. Endi isə Azərbaycanlıq Zəlim Kodzoyev Daniel'ye karşı baksa olup bormukta. Daniel Eich, Şveçariya vəkili. Dünya reytingində 15-ci oranı yerlər tutdu. Daniel. 22 yaşda ushbu sportçı Oh! Qadirli muxlislar, arena cündüşkə kelgərliyini anladınız. Bu bejiz emas. Çünki Muzaffarbek To'raboyev ushbu jahon chempionatidagi birinchi davra bellashuvini boshlayapti. Schmidtga qarshi Amerika Qo'shma Shtatlari vakili har ikkisi birinchi davradan kurashsiz o'tganligini aytib o'tgan edik. Erkin tarzda o'tishgan. Muzaffarbek To'raboyev dunyo reytingida 27-chi pog'onada. Akian Orti vakili 33-chi o'rinda turibdi. Muhimi bu emas, muhimi albatta ushbu bellashuvda g'alabani qo'lga kiritish. Demak, ketma-ket reytingda turgan sportchilar o'zaro bahs olib boryapti. Muzaffarbek To'raboyevning ko'plab musobaqalardagi harakatlarini kuzatganmiz. Bo'ydor raqib aynan ana shu. O'zining shu ustunligidan, yaldak borasidagi ustunligidan unumli foydalana oladigan sportchilardan biri. Yukarı tempta başladı Muzaffarbek To'raboyev, 22 yaşlı sporçumuz. Katta dublga turnirida 3 marotaba bronzani qo'lga kiritgan, bu yil Parijda ham g'oliblar safidan o'rin oldi. Islom birdamlik o'yinlarida chempionga aylandi Muzaffarbek. Vo'h! Albatta, albatta bu harakat muxlislarga yoqadi, qolaversa mana shunday urinish vazari bilan baholanadi albatta. Harakat jarayonida vaziyatni usulni rivojlantirishga erishdi va muhim g'alaba sari muhim qadamlardan birini tashladi, lekin xotirjamlikka berilishga hali erta, 2,5 daqiqa vaqt bor. O'tgan yili ham Toshkentda o'tgan musobaqada katta dublga turnirida bronza medalni qo'lga kiritgan edi. Tbilisida ham sovrindorlar safidan o'rin olgan edi. Endi bu safar g'alaba sari yana bir urinish. Shmitova yiqilish asnosida shu vaziyatdan chiqib ketishga muvaffaq bo'ldi. Albatta murabbiylarga oson emas. Shido, chunki ketma-ket hujumlar aynan O'zbekiston vakili tomonidan uyushtirilyapti. Parterda harakat kerak bu ham, chunki Asikome 10 soniya ushlash kerak. On soniya bo'ldi. G'alaba, g'alaba. Muzaffarbek To'raboyev mana shunday tarzda Akian Orti vakilini mag'lubiyatga uchratgani holda keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritmoqda.
Amerika Qo'shma Shtatlari vakili 27 yoshda edi. Ko'plab musobaqalarda ishtirok etib kelyapti. Bu yilning o'zida ham mana shu musobaqasi 8-inchisi ekan. Birinchi davradan ham musobaqani tark etishga majbur bo'ldi. Biz esa sizdan birgalikda Niderlandiya hamda Avstriya vakillari o'rtasidagi bellashuvni kuzatamiz. Qadrli muxlislar, erkaklar o'rtasidagi bahs. Farah ham bundan avval tatamiga chiqqan edi. U birinchi davrada daniyalik Metsinga qarshi bahsda g'alabani qo'lga kiritgan edi. Korrel esa birinchi bosqichdan Niderlandiya vakili erkin o'tdi. Dunyoning eng kuchli polvonlaridan biri Niderlandiya vakili bejizga u dunyo reytingida ayni paytda 2-chi o'rinni egallab turgani yo'q. Birinchi pog'onada borayotgan Fonsekadan salkam 100 reyting ochkosi kam. Xolos. Yigirma sakkiz yoshli sportchi Niderlandiyalik Korrel Mikhail Jahon chempionatida bronza medalni qo'lga kiritgan, Masters oltin kumushlari bor. Katta dublga turnirda 10 medal, 4 oltin, 2 kumush, 4 bronza. Olimpiya o'yinlarida ham Tokioda ishtirok etdi, natijani qo'lga kirita olmadi. Bu yil ham ketma-ket musobaqalarda yuqori natijalarni qo'lga kiritib kelayotgan sportchi. Mikhail Korrel Muzaffarbek To'raboyev bilan ham o'z vaqtida kuch sinashgan ekan. Korrel. Hozir uning harakati albatta baholanadi. Vazari. Yelka bilan tushgan raqibi. Endi faollashish kerak albatta Avstriya vakili aks holda. G'alabani qo'ldan chiqarish qiyin chunki bir daqiqadan biroz vaqt ko'proq ustiga ustak raqibida bitta Vazari bor. Aron Fara dunyo reytingida 101-chi pog'onada borayotgan sportchi. Shido Faraga yigirma besh yoshda Avstriya vakili. Next contest on the tatami 1 second round men under 100 kilo. Katta nufuzli musobaqalarda hali g'alabaga erishmagan qit'a chempionatlarida natijalarni qo'lga kiritishga erishgan Aron. Bu yerda ham asosan ko'ryapsiz tashabbus Niderlandiya polvon tomonida. Asosiy hujumlar ham aynan ana shu sportchi tomonidan uyushtirilyapti. O'tayotgan vaqt ham garchi bu yerda natija bo'lmagan taqdirda ham vaqtdan yutyapti.
Niderlandiyalik sportchi. Shunday tarzda Niderlandiya vakili garchi Shido olsa-da baribir g'alabani qo'lga kiritdi. Bu Shido hech narsani hal qilmaydi va Vazari. Bitta Vazari. Mixail Korrelning g'alabasi uchun yetarli bo'ldi. Michael Korrel keyingi bosqichda 3-chi davrada Qozog'iston hamda Braziliyalik sportchilarning g'olibiga qarshi tatamiga chiqishga to'g'ri keladi. Islam Bosbayev Qozog'iston hamda Braziliyalik sportchilar Islam Bosbayev Qozog'istondan ham 2 nafar sportchi kelgan. Islom Bozboyev dunyo reytingida 44-chi o'rinni egallab turgan sportchi juda ham jiddiy raqibga qarshi tatamiga chiqmoqda. Chunki Braziliya vakili Rafael Luzacharini 31 yoshli sportchi hozirga qadar juda katta tajriba to'play olgan. Katta dubulg'a turnirda 2 ta kumushi bor. Olimpiya o'yinlarida Tokioda ishtirok etdi, natijani qo'lga kirita olmadi. Luzacharini. O'tgan ham Toshkentdagi musobaqada ishtirok etgan ekan. Qozog'istondan 2 nafar sportchi kelganligini aytib o'tdik. Islom Bozboyev shuningdek Sharqand. Nurafam Sharqand ham jalb qilingan. Islom yosh raqibiga nisbatan Buzacharinga nisbatan katta 31 yoshda Masters turnirdagi musobaqada bronzani qo'lga kiritgan katta dubulg'a turnirlarida ham natijaga ega. Bu ham Olimpiya o'yinlarida qatnashib Tokioda g'alaba qozona olmagan. Bu yil Islom birdamlik o'yinlarida esa 5-chi o'ringa sazovor bo'lgan. Olimpiya o'yinlarida Mehdiyevga qarshi bellashuvda mag'lubiyatga uchragan ekan qozog'istonlik sportchi. Bu yerda Shido bekor qilinmoqda. Aksincha Buzacharinga taqdim qilinmayapti. Ana shu ogohlantirish. Tatamidan chiqarib yubormoqda Braziliya vakili raqibini. Qo'llash kerak Bozboyev ham. Bilmagan tarzda raqibni chalg'itishga uringan edi qozog'istonlik sportchi. O'z vaqtida ana shu jarayonni yengishga erishdi. Buzacharini.
jiddiyroq harakat edi bu braziliyalik sportchi tomonidan. Ammo mana shu harakatlari evaziga faollik kerak. Agarda mana shu hujumni uyushtirmaydigan bo'lsa, yana bitta navbatdagi shidoni ham olishga majbur. Jarayondan chiqdi. Keta oldi. Bozboyev muvaffaqiyatli rivojlantira olmadi Braziliya vakili harakatni. Katta ehtimol bilan golden score da g'olib aniqlanadigan ko'rinadi. Shido tatamidan chiqib ketganligi uchun qozog'istonlik dzyudochiga. Aynan mana shu sportchilarning g'olibi Niderlandiya vakili Korrelga qarshi bahs olib boradi. Korrelning tajribasi, natijalari haqida aytib o'tdik. Balki ushbu sportchilar biroz borini ochmayotgandir. Jahon chempionati bitta harakatning o'zi, ayniqsa mana shunday golden scoreda bitta harakatning o'zi g'alaba uchun yetarli bo'ladi. Islom Buzbayev yanada faolroq bo'lishi kerak. Unda ikkita shido bor. Lekin jismoniy holati qo'shni davlat vakilligi u qadar raqibiga nisbatan yaxshi emas deb golden score'ni ko'rasiz. Bu yerda qo'lni ajratib olishga bo'lgan urinish. Yo'qni uddalay olmadi. Rafael bir yarim daqiqadan ko'proq vaqt o'tdi golden score'da. Shido uchinchisi ham. Bu esa o'z-o'zidan Buzacharining g'alabasini anglatadi. Buzacharini raqibning 3 ta shidosi evaziga 3-bosqichga yo'l olmoqda.